salom aziz o'quvchilar ushbu epizodimiz yigirma ikkinchi epizod ushbu epizodda biz sizlar bilan slang mavzusidagi so'zlarni o'rganamiz va bir necha slang so'zlarini ham o'rganib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz juda judayam qiziq bokas albatta eshitib ko'rishni tavsiya qilaman demak boshladik slang mavzusidagi birinchi so'z va albatta bu uni sarlavhasi slang degan so'z slang degani bu informal language ya'ni norasmiy til misol uchun ko'cha tili desak ham bo'ladi ko'chada ishlatiladigan til buni rasmiy til sifatida qabul qilinmaydi yoki misol uchun esse yozayotganingizda yoki biror bir spiech qilayotganingizda bunaqa so'zlarni ishlatmaysiz ya'ni slang bu informal language deb tarjima qilsak bo'ladi norasmiy til misol uchun aytaylik uh, ishlaring qalay desa chiki chiki desangiz mana shueda de chiki chiki bu uh, slang so'z hisoblanadi umuman slang so'zlari juda yam ko'p albatta bu ko'proq yoshlar bu so'zlarni ko'p ishlatishadi yoshi kattalar ozgina bu so'zlarni tushunmasligi mumkin o'zi aslida slang so'zlarni maqsadi ham birinchi ishlatilish maqsadi ham boshqa odamlar shu so'zlarni tushunmasligi bo'lgan ya'ni birinchi bo'lib buni o'sha ko'proq jinoyatchilar ishlatishgan ya'ni melisalar shu narsani nima haqida gapirayotganliklarini tushunmasligi uchun oshaqa slang so'zlardan ishlatishgan slang so'zini sinonimi colokuil bo'ladi demak colokuil ham norasmiy til slang ham norasmiy til ikkalasi bir biriga uh, sinonim bo'ladi bir birini o'rnida ishlatishingiz mumkin colokuil slang ingliz tilida ko'p ishlatiladigan slang so'zlaridan biri bu dosh dosh degani da bu pul uh, misol uchun siz pul so'ramoqchisiz can you lend me some money deyishni i̇şte, o'rniga you can say can you lend me some dosh Uh, albatta buni informal language ya'ni birorta odam bilan gaplashayotganingizda ishlatishingiz mumkin uh, essay yozayotganingizda ishlatishingiz mumkin emas bu narsa agar ishlatiladigan bo'lsangiz essay yozayotganda maniyni o'rniga dosh deb yozib ketadigan bo'lsangiz unda xato hisoblanadi va rasmiy esselarda ayniqsa misol uchun ieltada bu so'zni ishlatish tavsiya qilinmaydi faqatgina informal languichda uh, ishlatishingiz mumkin demak dosh maney dosh bu umumiy so'z bo'lsa aynan british pound yoki dollarga nisbatan smakers uh, so'zi ishlatiladi bu ham informal so'z smaker demak bu ham uh, informal languchga bir misol va uh, british pound yoki smaker uh, deyiladi so for example can you lend me some dosh desa ok how much, how much do you need desa a couple of maer a couple of smaker means like mm, ma'nosi demak bir necha dollar berib tura olasanm yoki bir necha funt salling berib tura olasanmi degan ma'noda Uh, a couple of smackers degan uh, nimani ishlatishingiz mumkin uh, gapni ishlatishingiz mumkin demak smacker means british pound or uh, us dollar keyingi qiziq iboramiz bu fround upon degan ibora fround upon o'zi froun degani xo'rsinmoq degani ko'rib turishlar ko'rishinglar mumkin demak xo'rsinyapti uh, endi fround upon degani bu ma'qullanmaydi degan ma'noga da tarjima qilishimiz kerak so for example ya'ni o'sha slang so'zlarni ishlatish o'zi aslida unchalik yaxshi emas ma'qullanmaydi ko'pchilik orasida slang so'zlarni ishlatsangiz bu unchalik yaxshi emas so using like slang language using slang is frowned upon ya'ni bu narsa ma'qullanmaydi endi upon bu informal emas bu formal so'z sifatida ishlatishingiz mumkin esseda albatta ishlatishingiz mumkin biror narsa ma'qullanmaydi degan ma'noda so frowned upon informal languajhda yana bir turi bu jargon degan so'z jargon eshitgan bo'lsanglar kerak jargon uh, endi jargon degani bu aynan kasbiy uh, slang desak bo'ladi kasbni no, o'sha şey, misol uchun biror bir kasb egalari uh, orasida o'zlarini tili bo'ladi faqat o'zlari tushunadigan uh, va tashqaridagilar uncha um, tushunmaydigan uh, til demak jargon deyiladi kasbiy til deb tarjima qilsak bo'ladi misol uchun o'sha dokxtorlar orasida o'zlarini orasida gaplashishadi siz ularni orasiga qo'shilib qolsangiz ularni gaplarini tushunmasligingiz mumkin mana shu holatda ular jargon ishlatayotgan bo'ladi yoki boshqa kasb egalari ham xuddi shunaqa ya'ni o'zlari tushunadigan tilda o'zlarini atamalari bilan o'zlarini so'zlari bilan gaplashsa so mana shu holatda ular they would be using jargon demak jargon ishlatish ham unchalik yaxshi emas ko'pchilik orasida chunki boshqa odamlar sizni tushunmasligi mumkin va ularga misol uchun hurmat yuzasidan ular tushunadigan tilda gapirsa yaxshi bo'ladi albatta lekin misol aynan o'sha soha vakillari o'zi bir biri bilan muloqotda jargan jargandan foydalanish mumkin ya'ni jargondan foydalanish norasmiy tilni yana bir turi bu swerwods yoki profanity bu endi salbiy so'z so'kinish degan ma'noda tarjima qilsak bo'ladi swe swerwods yoki swear o'zini swer desa ham bo'ladi yoki profanity mana shu uh, so'zlar ham albatta demak o'sha slangni bir turi informal languachni bir turi bu so'kinish degan ma'noda so demak yodlab olsangiz bo'ladi swear yoki profanity darsimizni yakunlayapmiz va shu o'rinda xulosa qilsak bo'ladi demak slang bu informal language uni har xil ko'rinishlari bor slang umumiy ma'noda slang yoki collouil yoki jargon degan narsa ham bor demak o'sha kasbiy til Uh, yoki swear profanity degan so'zlar so'kinish ma'nosida har xil xilak shakllari ko'rinishlari bor uh, slang so'zlar slang uh, tilini ya'ni informal languichni va undan tashqari bir nechta qiziq so'zlarni ham o'rgandik uh, o'ylaymanki ushbu videoda siz o'zingiz uchun uh, kerakli yaxshi so'zlarni yodlab oldingiz keyingi uh, epizodlarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling